Oldu joydan kelyapti bular. Qaradagi bilan so'rashib ketdi. Mashina olmasa ham so'rashib ketdi deyapti. Qaranglar. Harakat olib qayerdan? Surxondaryoni. Qumqo'rg'ondan kelishibdi azizlarim. Qumqo'rg'ondan kelishibdi azizlar. Mana Qaradagidan mashina ko'rib ketaman deb. Mayli, mashina olmasa ham qarang, hurmat qilib kelyapti shular. Qaradagini ko'rib ketdi, so'rashib ketdi deb. Rahmat sizlarga, baraka topinglar. Qanaqa mashina kerak edi sizlarga? Bizga Cobalt yo Gentra kerak. Gentra deb bizda. Endi Cobalt bu yoqda deb. Men Cobalt sotmayman. Menda Gentralar bor mana. Gentralar bor. Gentra ko'rsating desangiz, Gentra ko'rsataman. Qora bayrlar, oqlari yurmaganlari bor. Qanaqasi kerak sizlarga? Bizga shu metani bor kerakda. Hammasini metani bor. Hammasini metani bor. Mana ko'rib chiqaring endi, xohlagan summangiz, chumchangizga qarab ko'raverasiz mana. Xo'sh, azizlar, mana hozir qora bayr ko'rsatamiz. Salom do'stlar, Tespay'da yangilik. Endi siz Tespay orqali Rossiyadan O'zbekistonga gaz suvetlarga, internet provayderlarga, Uzcard Humo kartalariga pul o'tkazishingiz mumkin. Va hattoki arzon narxlarda aviabilet sotib olishingiz mumkin. Tespay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling. Yaqinlaringizni xursand qiling. Va safaringiz xayrli bo'lsin. Baradaga nima yangiliklar bo'layapti bozorda? Ma, yangiliklar hozir endi nima desiz bo'ladi? Hozir ozgina bozor qimillab qoldi o'rtoqlar. Narx-navo sal oshib qoldi. Men panika qilib gapirmayapman. Mana o'zingizlar qiziqsanglar bo'ladi. Mana bozorlarni ko'rib kelib, narx-navo bilan tanishsanglar bo'ladi. Ko'tarilgan deb aytayapman deysizmi? Ko'tarilganini ko'tarilgan deb aytaman. Endi hozir ko'ryapsizlar mana. 5 probe avtomatli 16300 ga chiqib ketdi. Oq ko'tarilib ketdi deb eshitdim. Oq ko'tarilib ketgan. Endi qarang, hozir bozor bo'yicha bitta turibdi. 16300. Chunki salon oq bermayapti dedi, qora beryapti. Qoralar bor. 15800, 16000 dan qoralar juda ko'p bozorda bor. Endi hozir aslanda o'zimni olib qarasiz, trendda qora bo'lib qoldi hozir. Qani kun bir Otaxon kelibdilar. Otaxon dedim, "Agajon, hozir qilib yuboraman." Agajon dedim, "Otaxon dedim, nechiga chiqdingiz?" dedim. 69 ga. Qayerdan keldingiz? Men Buxorodan keldim. Buxorodan. Mana bitta oqim bor sizga, zo'r desam, "Yo'q" deydilar. "Men qora minaman" deydilar. 69 70 ga chiqqan otaqa qora minaman deydi. "A, sizning yoshingizga oqi yaxshi-yu, chang bo'la. E, men qarayman bolam" deydilar. 10 ta bolam bor. 5 tasi Rossiyada ishlaydi deydilar. 5 ta bolam bu yoqda deydi. "Ha, yuvib beradi mashinani bittalab. Har kuni bittadan bersam, kunini belgilab bersam" deydi. "Bir kundan yuvadi ular" deydi. "Qora minaman" deydi. "Otaxon ham qora minaman" deydi. Qarang. Ha. Qoraga kasal bo'lib qotayotsan. Endi ha, hozir endi bolalar ham aytgan, navaralar ham aytganda, "Doda, ha, qorasini mening. Qora zo'r, chiroyli" deydi. Endi kimga qanaqa endi, mayli, uni o'zingizlar bilasizlar, ha. Uni o'zingizlar anaqa qilasizlar-ku. Tanlash anaqasi o'zingizlarda. Huqa. Sabab nima bo'ldi deb o'ylaymiz bozor ko'tarilishiga? Ko'pchilikda savol. Endi talabga. Do'stlar, talabga bog'liq, ha, talabga bog'liq. Qaysi narsa talab ko'p bo'lsa, shu narsa narxi ko'tarilib ketadi. Shunaqa. Oshiradi-da. Mana hozir oq deyaptimi? Oq misol uchun bitta narx ko'tarilib ketdi. Mana bozor bo'yicha bitta, ko'rdingizmi? Bitta odam olgan ekan salonda, shuni olib chiqdi. Ha, qoralar bor 15800 dan bor. 15800. Ha. 15800 dan bor, bemalol. Mana endi hozir men misol uchun men bilan obzor qiling mana mashinani. Bu o'zimizdanmi? O'zingizniki? Ha, bu o'zimniki bular. 13200 dan 3200 dollar tiqilgan bularga. 2200 dollar tiqilgan bularga. Navorot qilingan, amerikankalar, optralar, tonirovka, shumizolyatsiya, Malibu rul, Malibu mafon. Tayyor mashinalarda bular, bildingizmi? Balonlar qo'yilgan mana. Ko'rasizmi? Kraskalari toza. 39000 yurgan, 13200 dan bular. 13000. Ha, polni Malibu mafon, salonlarni ko'rsating, polni. Mana gazlari bilan tayyor, o'rtoqlar, gazlari bilan, ha, propan bundan. 13200 dan beramiz buni. Kraskalari toza. 2200 dollar tiqilgan bunga. Mana mamlakatlar bor yana mana. Xuddi shuni. Hasanini, Husanini. Ha. Mana.
Amerikanka, Uptra, Tainerovka, Shumizolyatsiya, Malibu Rul, Malibu Mafon, Malibu Bar. $2,000 tiqilgan bu mashinaga. Tayyor, kameralarini ham oling. Mana mana qora jentraga nima navorot kerak bo'lsa, hamma narsa tiqilgan. Hamma narsa qilingan. Shunda oladi minadi. Mana mashinalar 13200. 21 lavat ola bilar. 20 ga 21 gaz, mas, hamma narsasi bor bo'ladi. Keyingisini ham olamiz. Mana 22. Buni ham gazlari bor. Propan gazlari bor. Metan 31 ming yurgan, ha, metanmi? Mana narigida propan, ha, yanishib ketdim. Uzr. 31 ming yurgan, bunda ham navrotlari bor. Bunda ham navrotlari bor. Endi qarang, Amerikanka, yaxshi balon, shunga tonirovka. Polik yaxshi, polik turibdi 3D. Xo'sh. Malibu Mafon sidini qizdiradi. Onimiz Uptra fara gazlari bilan 14 mingga beraman 22. 14 ming? Aha, kraska top toza. Kraskasi yo'q. Tayyor, ha, bo'lgan endi shu 2000, 2.5 ming mana shunaqa tiqilgan mashinalarda bular tayyor. Ana minishga. Shunaqa. Kimga qiziq bo'lsa. Endi hozir mana mashinamiz sotilibdi, o'rtoqlar mana mana. Mana 23 3000 yurgan, sotildi. Qancha ketdi marat aka bu? Narxini ham aytib o'tiring, odamlarga qiziqdi, mana muxlislarga. Shunaqa? Ha, nech pulga sotildi, nima bo'ldi deydi. 23 3000 yurgan. 11700 ga sotildi, o'rtoqlar. Narxini ham aytib qo'ying. Mexanika, ABS, konditsioner, hamma narsasi bor. Mafonlari ham bor. Mana olib qo'yaman bu mafonlarni. Mana. O'zini kiyekanmi? Ha, mafonlari, endi biz mafon ham bo'chiqqanu, o'shanga aytyapmiz-da mana. Hamma narsasi bor. Narx-navo bilan tanishinglar deb aytyapmiz. 11700 ga baraka bo'ldi. Ha, 11700 ga baraka bo'ldi. Ha. Endi 16 16li ham bormi sizda deydi. 16li ham bo'ladi. 16li. 16li endi 2013 bo'ladi-da ularning yili. Yili past bo'ladi. Ha, ular 9000 hozir yaxshisi. 8.5 ming 9 ming atrofida 1.6lari. Xarajat qilmayman savollar. Ha, ha, ana avtomatlari bor, buron Lasetti'ning 1.6lari. Probegi endi 150, 180 yurgan bo'ladi ular ham. Na, anaqasi. Probeglari. Kraskalari endi kalenkada, mana shunaqa bo'ladi endi ular. Xullas, shunaqa gaplar o'rtoqlar. Keyingi videolarga ham yana ko'proq qilib, qo'limdan kelgancha bir 10-10 ta qilaman mashinalarni. Endi hozir mashina olib bo'lmayapti. Sal hozir narx-navo sal qimillab qolganiga. O'shanga hozir 5-6 mashinam bor obzorimda. Xudo xolasa keyingi videolarimni yana ko'proq qo'yaman. Videolarni oxirigacha ko'ryapsizlar, hammangizga rahmat. Ashaddiy muxlislarimga ham rahmat. Layklarni bosinglar, podpiska uringlar. Telegram kanallarim bor. Obuna bo'lsanglar, jivoy-jivoy savdolarni ko'rasizlar. Nech pulga sotilyapti, nechinchi yil, har kuni video qo'yib boraman, qiziq bo'lsin deb. Obuna bo'lib ko'ringlar. Videolarim oxiriga ko'chib ko'rganingizga rahmat. Bozorimizga har kuni kelinglar bemalol, men o'zim xizmatingizda bo'laman, ajoyib. Sog' bo'linglar, rahmat. Charchamang. Ha.